Ma'lumki, mamlakatimiz agrar sektorining taraqqiyotini sohada faoliyat olib borayotgan mutaxassis va mirishkor dehqonlarimizning mo'l-ko'l qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirish borasidagi sa'y harakatini obu hayotsiz tasavvur etib bo'lmaydi. Soddaroq qilib aytganda, sohada suv ta'minoti talab darajasida bo'lmasa, barcha urinishlarning besamar ketishi turgan gap. Buxoro viloyatida ekin yerlarga tabiatning bu ne'matini yetkazib berishning esa o'ziga xos mashaqqatli mehnati va sarf xarajati bor. Bugun ana shu mehnat va xarajatlarni kamaytirish maqsadida keng qamrovli ishlar amalga oshirilmoqda. E'tiborlisi, bu kabi muhim ahamiyatga ega qurilish ishlariga xalqaro moliya muassasalarining iqtisodiy ko'magidan ham samarali foydalanishga harakat qilinmoqda. Keyingi yillarda Buxoro va Navoiy viloyatlarining dehqonchilik qilinadigan ekin yerlarini suv bilan ta'minlashga xizmat qiladigan, ammo Buxoro mashina kanalini ishlatish boshqarmasi tasarrufidagi mavjud ma'nan eskirgan nasos stansiyalari, suv chiqarish agregatlari va boshqa mexanizmlarni texnik va texnologik jihatdan modernizatsiya qilish, ta'mirlash, tiklash ishlariga alohida e'tibor qaratilmoqda. Aniqrog'i, bu boradagi amaliy ishlar O'zbekiston Respublikasi prezidentining Amu Buxoro irrigatsiya tizimini qayta tiklash loyihasini amalga oshirish bo'yicha chora-tadbirlar to'g'risidagi va Amu Buxoro irrigatsiya tizimini qayta tiklash loyihasini amalga oshirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorlari asosida Osiyo taraqqiyot banki va Yaponiya xalqaro hamkorlik agentligi ishtirokida Amu Buxoro irrigatsiya tizimini qayta tiklash loyihasi doirasida boshlab yuborilgan edi. Ushbu loyiha doirasida Amu Buxoro 1 nasos stansiyasini qurish, 4 ta nasos stansiyalarini qayta tiklash, Amu Buxoro mashina kanalida 10 ta gidrotexnik inshootlarni modernizatsiya qilish natijasida Buxoro va Navoiy viloyatlaridagi 315 ming gektar ekin yerlarini kafolatli suv bilan ta'minlash ko'zda tutilgan. Shuningdek, 5 ta nasos stansiyalaridagi ma'nan eskirgan nasos agregatlarini 60 ta yangi modernizatsiya qilingan nasos agregatlarga almashtirilmoqda. Natijada yillik energiya xarajatlarini kamaytirish hisobiga 556 million AQSh dollari miqdorida dagi mablag'ni tejash ko'zda tutilgan. Umuman bizni loyihamiz prezident qarori asosida 4 ta yirik nasos stansiyalarini to'liq modernizatsiya qilish hamda bitta Amu Buxoro 1 nasos stansiyasini yangitdan qurishni amalga oshirishga rejalashtirilgan. Jami ajratilgan mablag' ushbu tadbirlarga 390 million dollarga teng. Shu bugungi kunda Amu Buxoro 1, Amu Buxoro 2, Qiziltepa nasos stansiyalarida qurilish ishlari ta'mirlash, modernizatsiya ishlari olib borilyapti. 23 yil yakuniga borib to'liq yakunlanish rejalashtirilgan. Buning natijasida jami 315 ming gektar yer suv bilan ta'minlash darajasi yuqori darajaga yetkaziladi. Elektr energiyasini iqtisod qiluvchi energiya tejamkor agregatlar o'rnatiladi. Yaqinda loyiha doirasidagi dastlabki obyektlar Quyumozor va Qiziltepa 1 nasos stansiyasida rekonstruksiya ishlari nihoyasiga yetkazilib, Davlat qabul qilish komissiyasiga topshirildi. Jumladan, Qiziltepa 1 nasos stansiyasida 23.9 million dollar hajmidagi ish bajarilib, 26 ta resurs tejamkor nasos agregatlar o'rnatildi. Bu nasos stansiyasi 1980-yilda ish tushirilgan bo'lib, hozirgi kungacha ma'nan va texnik tomondan juda eskirishi oqibatida nasoslarni ishlab chiqarish, suv ishlab chiqarish qobiliyati keskin pasayib, energiya sarfi keskin oshib borishi natijasida nasos stansiyasini rekonstruksiya qilinishi rejalashtirilgan edi. Nasos stansiyasi to'la quvvatda ishlaganda suvni avvalgi chiqarishga nisbatan keskin oshgani, energiya samaradorligi 10%gacha iqtisod qilinayotgani bu albatta katta yutuq bo'ldi. Ammo Buxoro irrigatsiya tizimida qayta tiklash ishlarini bajarilayotgani davlatimiz, hukumatimiz rahbariyati tomonidan amalga oshirayotgan bo'lib, hozirgi kunda bizning ishimizda juda o'zini samarasini bermoqda. Avvalgiga qaraganda ishlar juda qulayligi, boshqarish hammasi zamonaviy holatga keltirilib, kompyuterlar orqali boshqarilib, nazorat qilinish yo'lga qo'yilgan. Albatta bu jarayon hammamizga yanada ko'proq izlanib, mehnat qilishga chorlaydi. Har ikki nasos stansiyasidagi mavjud ma'nan eskirgan nasos agregatlari, zamonaviy energiya tejamkor nasos agregatlari va zamonaviy elektromexanika uskunalari o'rnatilib, cho'kindilarni ushlab qoluvchi inshoot qurildi. Suv tindirgich inshooti, nasos stansiyasi binosi va yordamchi xizmat ko'rsatuvchi binolar qayta tiklandi. Natijada nasos stansiyalarining elektr energiyasi sarfi tejalib, suv chiqarish quvvati yaxshilandi. Ishchi va mutaxassislar uchun qulay mehnat sharoitlari yaratildi. Barcha qurilmalarni kompyuter orqali biz boshqaramiz va o'chirishlari, yoqishlari bu nasos agregatimizni kompyuter orqali bog'langanda uning barcha parametrlari ko'rsatib turiladi. Unda necha kub hajm suv chiqarayotgani, har bitta nasos agregatimiz o'sha necha kilovatt energiya ishlatilayotgani va har bitta nasos agregatimizni
temperaturası, ön uçta rejimdeki temperaturası körsatıp turladı. Bu ol dengi nasöz agregatımız hozirgan nisbatan qiyin edi, ishchi kuchik ko'p ishlari hozir kunda barcha malakali mutaxassislar tomonidan uni biz o'rganib oldik va uni boshqarishga boshlab yubordik. Buxoro viloyatining 5 ta tumanidagi ekin yerlariga suv yetkazib beradigan Quyumozor nasos stansiyasida 2796 million AQSh dollar mablag' evaziga amalga oshirilgan ishlar samarasi o'laroq yiliga 13.5 million kilovatt elektr energiyasi tejashga erishildi. 2017 yıl sentyabr ayında başlangan rekonstrüksiyon işleri, kayta tiklaş işleri 2021 yıl april ayında tüketilgen, ahir yetkizilgen nasos stansiya toluk numaga tapşırılgan, işletişe tapşırılgan. Hazır geçe nasos stansiya işle yaptı. Kuyumazan nasos stansiyasını kayta tiklaş layihası da elektra barudunlar 100% almaştırıldı. Hemen nasoslar işle yaptı. Eksploatasiya uje nasos stansiyanı başkara yaptı. Nasos stansiyalarını Davlat qabul qilish komissiyasiga topshirish marosimida ta'mirlash tiklash ishlarini bajargan China Nuclear kompaniyasi suv xo'jaligida xorijiy investitsiya loyihalarini amalga oshirish markazi rahbarlari, Buxoro va Navoiy viloyatlari hokimligi, suv tizimi tashkilotlari hamda keng jamoatchilik vakillari ishtirok etishdi. Tadbir avvalida bir qator soha vakillari so'zga chiqib, ushbu loyihalarning Navoiy va Buxoro viloyatlari sug'orish tizimiga ulkan hissasi haqida to'xtalib o'tdilar. Tadbir ishtirokchilari nasos stansiyalarining bugungi holati va bu yerda yaratilgan imkoniyatlar hamda qulayliklar bilan tanishdi.